Chunki 90% ayollarni qo'ltiq ostida qop qora dog'lar bor. Yaxshilab tirsakka suramiz. O'zimda qilib ko'rsataman, qizlar. Qo'ysanglar, подмышка ham oqaradi, tizzalar ham oppoq bo'ladi и tirsaklar ham oppoq, chiroyli bo'ladi. Kosmetologga kelish shart emas uning uchun, абсолютно. Kelib o'tirmanglar, uyda o'tirgan holda shundoq кухня ga kirasizlar, кухня da bor narsalardan va vannada ham bor bu narsa, bor narsalardan sizlarga juda yam zo'r maska o'rgataman. Bu narsani sinadik. Buning uchun bizga nima kerak bo'ladi? Qaranglar, чайный soda, 2 choy qoshiq чайный soda. Demak, 2 choy qoshiq чайный soda, unga limon to'rtdan biri. Limon bilan yaxshilab aralashtirib, 3 foizli перекись, 3 foizli перекись solamiz, тоже где то 2 choy qoshiq. Va bunga o'sha vannanglarda turgan любой, har qanaqa зубная pasta, ya'ni tish yuvadigan pasta olasizlar. Buni qancha solishi, mana bu massani qanchalik quyilishiga qaraymiz. Massa quyilishi kerak. Yaxshilab aralashtiramiz. Mana, ishoninglar, dahshat oqartiruvchi maska bo'ladi, dahshat. Yaxshilab tirsakka suramiz. O'zimda qilib ko'rsataman, qizlar. Yarim soatga qoldirsanglar bo'ladi, yarim soat, конечно, qurib qolguncha. Agar стрейч tortib qo'ysanglar, стрейч bilan yopib qo'ysanglar, yana ham yaxshi oqarish bo'ladi. Sani haftada 2-3 martagacha qilsa bo'ladi. Teri ta'sirchan bo'lib, bundan keyin qizarib ketsa, har kun Bepanten, Bora Plyus surib turasizlar. Tinchlangandan keyin ikkinchi protsedurani boshlaysizlar уже. Mana shu holda qo'ysanglar, подмышка ham oqaradi, tizzalar ham oppoq bo'ladi и tirsaklar ham oppoq, chiroyli bo'ladi. Kunduz kuni ochiq kiyadigan bo'lsanglar, ko'chaga chiqqanda обязательно bu zonaga SPF surib chiqinglar. Bu narsani yuzga qilishni lekin tavsiya qilmayman, qizlar. Layk bosib qo'yinglar, сохранить qilinglar videoni, yo'qotib qo'ymaysizlar. Har doim video сохраненный da turadi, kerak paytda olib, ko'rib ishlataverasizlar. O'shaning uchun сохранить qilib qo'yinglar va albatta, mana shunaqa muammolardan aziyat chekayotgan o'rtog'inglarga, tanishinglarga jo'natib qo'yinglar. Sog' salomat bo'linglar.